restoran biznesi neft va oltin biznesi kabi tez daromadli biznes hisoblanadi. Ushbu biznes orqasidan katta boylikka ega bo'lganlarni tarixdan yaxshi bilamiz. Masalan, Ray Kroc, McDonald's restoranlari sohibi. Yiliga ushbu kishi biznes orqasidan sal kam 2.5 milliard AQSh dollarigacha sof foyda ko'radi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, har yili qimmat restoranlarda insonlar 2 trillion AQSh dollarigacha savdo qilishar ekan. Dunyoning eng qimmat restoran nomini esa mana 3 yildirki Yaponiya poytaxti Tokiodagi Aragawa restoran olib kelmoqda. Restoran 1967-yil ochilgan bo'lib, bu yerdagi barcha mebellar eng qimmat baho sanaladi. Shvetsiya kandillari va 1250 yillik tarixga ega Kyoto dasturxonlari restoranga tashrif buyurganlarni bu yerga yana bir marta kirishga undaydi. Eng asosiysi esa o'ziga xos usulda tayyorlangan steykdir. Tasavvur qilinga 200 gram mol go'shti 368 dollar turadi. Buning sababi esa steyk go'shti maxsus fermalardan, faqat shu restoran uchun boqiladigan zot Tajima go'shtidan tayyorlanadi. Aytishlariga qaraganda Tajima go'shti tarkibida yog' 40% ni tashkil qilgan. Boshqalarda esa go'sht tarkibidagi yog' 60% ni tashkil qiladi. Eng qiziqarlisi shuki, jahonning eng qimmat restoranda taomnoma yo'q. Aragawada mijozlarga bosh oshpaz nimani tayyorlasa, o'sha taomni taklif qilishadi. Restoran doimo mijozlar bilan liq to'la. Aragawaga kelishdan 3 kun oldin buyurtma beriladi yoki stol band qilinadi. Ana shundan keyin ortiqcha 400 dollarni tashlab chiqishga ruxsat beriladi.